فيسبوك برادران سوال بريبت كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دومنا سوالم بارده İltimos javob bersangiz, O'zbekistonda hozir janoza kunidan keyin 7-si, 20-si, 40-i va 50 kuni oshi beriladi. Va arvoh, per, xudoyiga o'xshagan marosimlar juda ko'p qilinadi. Qo'y so'yib ehson qiladilar. Qur'on o'qib savobini o'tgan bobolarni ruhiga baxshida qiladilar. Bu narsalar shariatda bormi? Agar yo'q bo'lsa, qayerdan keldi? Yana janozaga ayollar borishi mumkinmi? Javob uchun rahmat deb Navro'z degan birodarimiz savol bergan ekan. Bugungi kunda qilinayotgan marosimlar aslida juda ko'pchiligini asli yo'q bo'lgan. Ya'ni asli shariatdan balqib chiqmagan amallar. Ba'zi bir narsalar bor, asli bor. Masalan, Qur'on o'qib haqqiga duo qilishligi shar'an joiz. Chunki Qur'on o'qishlik asli bor narsa. Va o'lgan odamni ortidan duo qilishlik asli bor narsa. Endi shu duoda qilishlikda to'g'ri yoki noto'g'ri qilishligi mumkin. Bu ikkinchi masala. Albatta, doim to'g'ri qilishlikka chaqiramiz. Lekin orqasidan duo qilsa bo'ladimi? Haqqiga bir mag'firat so'rasa bo'ladimi? Desa joiz. Endi bugungi kundagi marosimlarichi, masalan, o'lgandan keyin 7 kundan keyin, aynan 20 kun, 40 kundan keyin qandaydir bir marosim qiladi. Va bu marosimini asosi qayoqdan kelib chiqayotganini ham bilishmaydi. Alloh alam, xristianlarda shunaqangi 40 qilishlik eskitdan juda ham urf. Ularda o'zini e'tiqodidan kelib chiqqan shunaqa narsasi bor. Ya'ni Iso alayhissalom deydi, o'lgandan keyin 40 kundan keyin qayta tirilib osmonga chiqib ketgan degan shunaqangi o'zlarini bir botil e'tiqodlari bor. Shu e'tiqodlardan kelib chiqib, o'lgan odam o'lgandan keyin 40 kundan keyin shunaqangi bir marosim qilishadi. Lekin musulmonlarga qayerdan qanaqa qilib kirib qolganligini bilmayman. Lekin islomda, ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin, boshqa sahobalarning vafotlaridan keyin bunaqangi marosimlar qilingan emas. O'lgan odamga aza shariat bo'yicha 3 kun tutiladi. Birgina o'sha ayollariga 4 oy 10 kungacha aza bo'ladi. Ya'ni iddasi muddatida aza tutishadi. Yo bo'lmasam bo'yda borlari tuqquncha aza tutadi. Bu faqat ayollariga. Endi boshqalarga, mayli ota-onasi bo'lsin, bola-chaqasi bo'lsin, kimisi bo'lsa ham begona odamlarga, yo'lmasam o'zini yaqin qarindoshlariga 3 kundan oshiq aza tutilmaydi o'lgan odamga. 3 kundan keyingi qilinayotgan narsalar agar azaga aloqador bo'lsa shar'an harom bo'ladi. Endi qilinayotgan marosimlarini bir islomiy marosim deb, ya'ni undan bir savob umid qilib, mana shuni qilmasa bo'lmaydigan bir shar'iy amallardan deb qilayotgan bo'lsa, dinga yangilik kiritayotgan bo'ladi. Endi o'lgan odamni molidan bir sadaqot qilib yo ehson qilib yo o'lgan odamni molidan atay ajratib ketgan bo'lsa, men o'lgandan keyin shuni odamlarga berasizlar yo odamlarga taom qilib berasizlar yo odamlari chaqirib ziyofat qilib berasizlar deb ajratib vasiyat qilib ketgan pullari bo'lsa, yo birdan atay vasiyat qilib, mana shuni men o'lganimdan keyin shu odamlarga so'yib bir hadiya qilasan, mehmondorchilik qilasan, ziyofat qilasan deb bergan bo'lsa, otani vasiyati amalga oshiriladida, odamlarga shu otadan qolgan boyagi vasiyat bo'lib qolgan mulkni o'sha ota aytgan joylarga sarf qilinadi. Albatta, harom bo'lmasa. Ota bir harom joyga mol sarflaysan deb mol qoldirgan bo'lsa, harom joyga sarf qilinmaydi. Lekin halol joy bo'ladigan bo'lsa, masalan, odamlarni odatda chaqirib, ziyofat berib, ularga bir shunday bir qornini to'yg'azib qo'yishlik bir mu'min odamda iloj bo'lsa, och odamlar bo'lsa yaxshi bo'ladi. Sadaqatul joriy hisoblanadi, ya'ni kishi o'zidan keyin mol dunyoni qoldirib, o'zidan keyingi odamlarga bir manfaat tegsin deb vasiyat qoldirib ketgan bo'lsa, shu molini savobi o'ziga yetadi. Lekin buni aynan o'sha 7-chi kuni, 20-chi va 40-chi kunlari qirishligi kerak emas. Agar bu boshqalardan olingan o'shnaqangi
g'ayri islomiy narsa bo'lsa umuman unaqa narsaga yaqinlashish kerak emas, ya'ni harom bo'ladi. Shu sababdan odam o'lgandan keyin yaxshilik qilishlikda o'zi eng yaxshi yo'li o'sha farzandlari qoldirib ketgan zurriyotlari solih amallar qilib ota-onasini haqqiga istig'for aytsin, haqlariga duo qilsin, duoyi xayr qilsin. Mana shu qilgan yaxshi amallaridan, ya'ni farzandni qilgan yaxshi amallaridan unga sabab bo'lgan ota-onaga ham yetib turadi. Ota-onalar shu o'zidan keyin yana bir savob yetib qolishligini umid qilayotgan bo'lsa, ko'zini tirigi mahalida o'zidan keyin shunaqa bir solih duo bilan, istig'for bilan eslaydigan zurriyotlarni tarbiyalab ketsin. O'zidan keyin ilm tarqatib qo'ysin. Shu tarqatgan ilmi qayergacha yetib borsa, shuni hammasidan bu odam o'lib ketsa ham ajr yozilib turadi. Yo bo'lmasam sadaqatil joriya qilsin. Ya'ni sadaqatil joriya yurib turadigan sadaqa degani. Endi hozirgi aytganimizdek ozgina mol qoldirib shuni bir odamlarga bir Alloh uchun bergin yo ziyofat qilib bergin yo tarqatib bergin deyotgan bo'lsa, albatta bundan ham ajr bo'ladi. Lekin doimiy, ya'ni uzoq bo'lib turadigan narsalarga, masalan bir masjid qursa, unda ibodat qilinsa, shuni ajri yetadi. Yo bir musulmonlarda manfaati uchun, masalan bir ko'prik quradimi, yo bo'lmasam bir karvonsaroy quradimi, yo boshqa shunga o'xshagan musulmonlar manfaati uchun doimiy foydasi tegib turadigan narsani qursa, shu narsa to yo'qoligunigacha o'sha narsadan ajri yetib turadi. Shuning uchun o'layotganda o'lishidan avval o'lgandan keyin yetadigan savobni g'amini qilishligi kerak. Va keyin haligi farzandlar ham xo'ja ko'rsinga endi shuni qilmasak odamlar nima der ekan degan narsa bilan emas. O'sha rostdan ham bir ota-onasiga manfaati bo'ladigan, qiyomatda unga foyda tegadigan narsalarni ustida g'am qilsa, mana shunisi yaxshiroq. Har kimdan kirib qolgan narsalarni olib olib, yana bundan savob umid qilib unaqa qilishligi joiz emas. Allohu alam mana shu